Assalomu alaykum azizlar. Bugungi mehmonimiz Sir Alan Duncan. Ular O'zbekistonga bir necha bor tashrif buyurganlar. Britaniya tashqi ishlar vaziri lavozimida va prezident Mirziyoyev bilan uchrashib, islohotlarni bir necha bor muhokama qilishgan. Hozir Sir Alan O'zbekistonga u yerda o'tadigan parlament saylovlarini kuzatish uchun borishi ko'zlanyapti. Shuning uchun ulardan ba'zi savollarni so'ramoqchiman. Sir Alan, first of all, you are going to Siz O'zbekistonga u yerdagi parlament saylovlarini kuzatishga borasiz. Ayni damda Britaniyada ham shu oy parlament saylovlari bo'lib o'tadi. Bir oyda ikki saylovda qatnashasiz. Ular bir oyda o'tayotgandir, lekin ba'zilar ular o'ta farqli deyishi mumkin. Sizningcha farqi bormi? Farqli yo o'xshash bo'lish kerakmi? Should they be similar or should they be different? But I'll find out how similar they are when I visit. But we've been having elections for, you know, hundreds of years. Qanchalar o'xshash ekanini borganda bilib olaman. Bizda yuzlab yillar osha saylovlar o'tkazilgan. To'laqonli partiya tizimimiz bor. Hech qaysi demokratik tizimda hamma narsa mukammal ishlamaydi. Bizniki yaxshi ishlaydi. Korrupsiya yo'q. Amerikadagidek saylovga milliardlab dollar sarflamaymiz. Ochiq va erkin matbuotimiz bor. 5 haftalik saylovoldi kampaniyasi kelgusi payshanba tugaydi. Ammo O'zbekistonda bu jarayon mamlakat tarixining o'zgacha bosqichida o'tayapti. Asosiysi, kimdir o'z ovozini bersa, u adolat bilan sanaladimi yo yo'q deb so'raydi. Bu asosiy qoida, lekin partiyalar tizimi, raqobat, nomzodlar tanlov jarayoni har davlatda ham vaqt o'tishi bilan o'zgaradi. O'ziga mos tizimni shakllantirish O'zbekistonning ishi va u biznikidek bo'lishi shart emas. Dunyoda bir xil bo'lgan ikkita davlat yo'q. But at the same time we talk about free and fair and that should be Ayni damda saylov ochiq va adolatli bo'lishi aytiladi va bu albatta eng asosiy tamoyil. Bu tamoyil butun dunyoda amal qiladi. Hozir senator Safoyev ham saylovlar ochiq va adolatli bo'lishini aytdi va siz uni qo'lladingiz. Lekin agar saylovchilar qarshisida haqiqiy tanlov bo'lmasa, bunda ochiq va adolatli nomli tamoyil qanchalar ishlaydi? Ko'plab g'arblik kuzatuvchilar O'zbekistonda prezident siyosatiga qarshi chiqa oladigan partiya yo'qligini, partiyalar farqi yo'qligini aytishyapti. Tanlov yo'q deyishadi. Look, I think there are lots of meanings of free and fair. Firstly, any vote that Ochiq va adolatli iborasining ko'plab ma'nolari bor. Avvalo, har bir ovoz adolatli sanalishi kerak. Ovozlar sonini o'zgartirish yoki korrupsiya bo'lmasligi lozim. Men bu qanchalar ishlayotganini borganimda ko'raman, lekin umid qilamanki, bu masalada ular 100% ochiq va adolatli bo'ladi. Siyosiy partiyalar va kim nomzodni qo'ya olishi mumkinligi yoki prezidentni ham tanqid qila oladigan nomzodlar masalasida oldindan hukm chiqarishni istamayman. 300 nafar xorijiy kuzatuvchilar bilan birga 10 ming o'zbek kuzatuvchilari buni kuzatadi. Ular aytadiganini aytishsin. Va qarang, agar ular buni aytishsa, bu demak biz istayotgan erkinliklarga ishora bo'ladi. Hali borganim yo'q, shu sabab Toshkentga kelmay turib xulosa chiqarmoqchi emasman. Before I even arrived in Tashkent. One of the great things I think about this country is Britaniya parlamenti tizimidagi bir ajoyib jihatlardan biri saylovda mustaqil nomzodlar ham ishtirok etishi mumkin. Ular hech qanday siyosiy partiyaga a'zo bo'lishi shart emas. Bu O'zbekistonda 2008-yilda to'xtatilgan va hali ham qonunchilikda ruxsat berilmaydi. Balki O'zbekistonda ham bunga ruxsat berilishi kerakdir va balki faqat shundan keyin qarang, haqiqiy tanlov bor deyish mumkin bo'ladi. We have a real choice now. You're right that we have independent To'g'ri aytasiz. Bizda mustaqil nomzodlar bor. Parlamentga har qanday odam o'z nomzodini ilgari surishi mumkin. Lekin ular hech saylana olmaydi. Hozir parlamentingizda 23 nafar mustaqil nomzod bor, shunday emasmi? Chunki ular boshida partiya nomidan saylanishgan va keyinchalik partiyadan chiqib ketishgan va mustaqil deputatlikni saqlab qolganlar. Lekin tarixda mustaqil nomzodning parlamentga saylanishi kam uchraydigan hol. O'zim deputat bo'lgan oxirgi 30 yilda 3 yo 4 nafari saylanganini aytishim mumkin. Men hozir O'zbekistonda shakllanayotgan siyosiy tizim, kim saylanishi mumkinligi haqida hukm chiqarishni istamayman. Buni borganda ko'raman va balki undan keyin fikrimni shakllantirarman. Lekin tanlov bor. Nomzodlar umumiyatla prezident siyosatini qo'llab-quvvatlaydigan nomzodlar bo'lsa-da, ularning sifatiga qarab
keragini tanlashingiz mumkin. Parlamentning hukumatdan hisob so'rash vakolatlari ham kuchaymoqda. Hozirgina senator Safoyev bu vakolatlar qanday kengayotganini gapirib berdi. Shunday ekan, men so'rashimni istagan savollarim ko'p. Bu qiziq bo'ladi, lekin ayta olamanki, o'nlab yillar davom etgan kommunistik hukmronlikdan keyin o'zgarishlar to'g'ri yo'lda ketyapti. O'zgarishlar bir zumda yuz bermaydi. Barcha konstitutsiyaviy va parlamentar o'zgarishlarga vaqt kerak. Thank you very much, Sir Alan. Thank you. Thank you.